Assalomu alaykum. Savolim, tahajjud namozini qanday qilib o'qiladi? Uxlab turibmi, uxlamasa ham bo'ladimi debdilar. Savolim, masjidga tahorat xonaga kirganda bir xil insonlar bor, suvni kam ishlat, qog'ozni ikkita ol deb shu to'g'rimi deb turadi, shu to'g'rimi debdilar. Tahajjud namozi o'zi tahajjada degani uxlab turdi degani. Kechqurunda uxlab tursa tahajjada bo'ladi. Kunduzida uxlab tursa qaylula bo'ladi. Peshindan keyin uxlab tursa qaylula. U sunnat. Tahajjud kechqurunda uxlab tursa tahajjada bo'ladi. Uxlamasa u qiyom bo'ladi. Ya'ni kechani uxlamasdan o'tkazsa kechani qoyim qildi deyiladi. Tahajjud uchun uxlash kerak. Uxlagandan keyin uxlash kerak. O'zi payg'ambar alayhi salatu vasallamdan sahih hadis bor. Xuptamdan oldin uxlash yo'q. Chunki uxlab qolsangiz xuptam qazo bo'lib qolishi mumkin. Xuptamni o'qib uxlash kerak. Xuptamdan keyin uxlamaslik yo'q deganlar. Uxlash kerak deganlar. Ha, budinlikka ham bo'ladi. Yo'q, budinlik bo'ladi, budinlik bo'ladi. Hozir. Demak, o'sha uxlab mabodo xuptondan keyin ilmiy majlis bo'lsa istisno. Qur'on qiroatingiz bo'lsa istisno. Lekin vaqtlik uxlab turib uxlasangiz, hozirgi kunda ayniqsa kechasi ancha uzun, bemalol tahajjudga turasiz. Tahajjud bomdatdan o'sha xuptondan keyin uxlab tursangiz, bomdat kirmagan bo'lsa tahajjud bo'laveradi. Kechaning 3dan 1ini oxirgi qismi. Turganda qo'lingizdan kelgancha namoz o'qiysiz. 2 rakatdan boshlab 4 rakat, 6 rakat, 8 rakat. 8 rakat sunnat. Payg'ambar alayhissalotu vasallam 8 rakat o'qirdilar. Va 8 rakatdan keyin agar vitrni siz tahajjudga olib qo'ygan bo'lsangiz, mana hozir bugun biz vitrni o'qidik. O'qimagan odam ertalab ya'ni tahajjudda turib 8 rakatdan keyin tahajjud vitrni o'qisa afzal. Uxlab qolish xavfi bo'lsa, o'qib olsa bo'laveradi vitrni. Keyin Qur'on qiroatini qiling. Yoki masalan maktab darsini qiling. Yoki universitetdagi darsingizni qiling. Eng barakali payt. Hamma uxlab yotgan paytda hamma yo sokin bo'ladi, inshaalloh barakali zihn ham ochiladi. Sukunat bo'ladi. Tahajjud payti shu. Shuni o'qishlik afzal. Uxlamasa tahajjud bo'lmaydi. Tahoratxonaga kirganda debdilar, suvni kamroq ishlat, qog'ozni ikkita ol deb turishadi, shu to'g'rimi debdilar. Bir ma'noda to'g'ri birodarlar. Suvni isrof qilmaslik kerak, qog'ozni isrof qilmaslik kerak. Iloji boricha, imkoniyati borlar. U qimmat narsa emas o'zi, qog'oz ham qimmat emas, suv elektrigi ham juda bizda qimmat emas u. Lekin o'sha masjidga kirib shu narsani muhayyo qilib qo'ygan masjid qavmiga yordam bo'lsin uchun masjid qavmi jamoati o'sha narsalarni to'ldirib turish kerak. Hech yo'q, 10 ming, 20 ming tashab ketsangiz, inshaalloh sizni umidingiz bor, o'zingizni mablag'ingizga ishlatgansiz. Chunki masjidning narsasi asli tagi vaqf bo'ladi, birodarlar. Shu jamoat uchun qilinadi, ya'ni buni imkoniyati bor, imkoniyati yo'q odamlarga aytilmaydi. Imkoniyati bor odamlar shuni to'ldirib qo'yish kerak. Endi pulini to'lab qo'ydim deb ham isrof qilishga haqqi yo'q hech kimning. Suvni payg'ambar alayhi salatu vasallam tahoratda 3 martagacha qilishlarini sunnat deganlar, 3 marta yuviladi sunnat. 4-inchisi nima bo'ladi? Bid'at bo'ladi. Va isrof bo'ladi. Ya Allohning rasuli, daryoda hammi deganda ha deganlar. Daryoda suv isrof bo'lmaydi-yu, vaqt isrof deganlar. 4-inchi marta yuvishga ketadigan vaqtni foydaliroq ishga sarflash kerak. Qarang, islomning ahamiyatini. Shuning uchun jinniga ergashilmaydi deyapmiz-da. Peshinda o'tirib olib asrgacha tahorat qilardi ekan. Suvni isrof qilib, ana Abdulloh Zafar degani. Imom kelib qo'lidan ushlab tortmaguncha tahorat qilaverar ekan. Borku shunaqa tushib qolganlar, davolanish kerak bo'lgan odamlar. Keyin tahoratni qilib olib devorga qo'lini urib o'tiraverar ekan, tayammum qilib. Hech kim ko'rmaydigan joyga kirib olsa shu ertaga shunaqa ekan ahvoli. Shu bolani rasman tasdiqlangan xabar bu. Uni to'g'ri tushunsak bo'ladi. Unga ergashib yurgan kim endi unda?
O'shani gapini ko'tarib yurganlarni kim desa bo'ladi? Demak, isrof qilmasligimiz kerak. Tahoratda suv isrof, ibodatda ham isrof birodarlar. Payg'ambar alayhi salatu vasallamdan bu haqda dalillar bor.